Joriy yilning may oyida Samarqand shahridagi 4 insonli tug'ruq majmuasida antiqa holat qayd etildi. 23 may kuni tug'ruqqa kelgan 1993 yilda tug'ilgan Go'zal Hakimova farzandli bo'ladi. Shifokorlar ayolning yaqinlariga tug'ilgan farzandi qiz ekanligini bildiradi. 7 oylik chaqaloq maxsus bo'limga olinadi va vakuumda saqlanadi. Oradan 3 kun o'tib, aniqrog'i 26 may kuni chaqaloq vakuumdan chiqariladi. Qiziq va achinarli holat 27 may kuni kuzatiladi. Go'zal Hakimovaning turmush o'rtog'iga shifokorlar farzandi o'g'il ekanligini bildiradi. Bu gapni eshitib, hayratlangan yigit onasiga qo'ng'iroq qilib, nevarasi o'g'il ekanligini aytadi. Aynan o'sha kun chaqaloq vafot etadi va shifokorlar chaqaloqning egalariga o'g'il farzandni beradi. Ushbu holat bo'yicha Go'zal Hakimovaning yaqinlari tegishli tashkilotlarga murojaat qiladi. 27 may kuni shifokorlar Go'zal Hakimova qiz emas, o'g'il farzand dunyoga keltirganini iddao qilib, chaqaloq haqiqatda uniki ekanligini aniqlash uchun DNK tekshiruvidan o'tkazishni so'raydi. Biroq DNK tekshiruvi uchun 2.5 ming AQSh dollari to'lashga imkoni bo'lmagan chaqaloq egalari o'g'il chaqaloqni olib dafn etishadi.